Assalomu alaykum, hurmatli подписчиlar. Xudo xohlasa, mana опалубка qismini ham tuzib oldi eson-omon. Ko'rib baho beraverasizlar. Mana taglari ham. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, profilimiz ustiga nomerimizni qo'yib qo'yganmiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, endi ikkinchi etajini ertadan boshlaymiz. Xudo xohlasa, buni ham qo'yamiz. Alloh nasib qilsa.